qora ochdi. Nima yeymiz? Nima tanlash bilmadim. Jamaykani ovqatidan yeb ko'ramiz. Hozir Jamaykan grill bor ekan. Menimcha bitta oxtail yoki nimadirlar bo'lsa kerak. Kirib yeymizni kuzatinglar. Tepalarda ham joylar bor ekan. Yeah, like New York style. Yes. Let me have an oxtail. Do you have oxtail? Okay, oxtail with the rice and beans. And a special Jamaican drink with the pineapple. Yeah, pineapple drink, special. I know you guys like it, pineapple. 36.25. Keep the change, bro. Appreciate you, man. I got this album. Jamaican style ofatimiz, oxtail. Mana yoz yortishadi. Mol dumidan qilingan oxtail. Hozir mana shu yerda mapet qo'yib qo'yaman, special mana shu yerda qo'yadigan, motosiklda qo'yadigan joy ko'rasizlar. Bu dum, mol dumi. Hozir Jamaican style'dan oldu, qani bismillah. That's good. Gerçekten. $33 bo'ldi. İki içimligi bilan bitta ovqat. Kuzatishni davom etamiz.